O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining joriy yil 12 avgustdagi tegishli farmoyishiga asosan yurtimiz mustaqilligining 30 yillik bayramini munosib nishonlashga tayyorgarlik ko'rish, mahallalarimiz va xonadonlarimiz obodligiga hissa qo'shish hamda aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida 2021 yilning avgust oyi mahallalarni obodonlashtirish oyligi hamda 21 avgust umumxalq obodonlashtirish xayriya hashari kuni etib belgilandi. Yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik ostida o'tkazilayotgan ushbu xayrli tashabbus doirasida mahallalar, aholi yashash xonadonlari, ko'p qavatli uy atroflari, guzar va xiyobonlar, ziyoratgoh va qabristonlar, ko'cha va bolalar maydonchalarida keng obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari olib boriladi. Shuningdek, kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, boquvchisini yo'qotgan oilalar, yolg'iz yashovchi hamda nogironligi mavjud yurtdoshlarimiz holidan xabar olinib, ularning yashash sharoitlari yaxshilanib, uy joylarini ta'mirlashga ko'maklashiladi. Buni yodda tuting. Avtomobil yo'llari, harakatlanish tig'iz bo'lgan ko'chalar, suv obyektlari, qirg'oq bo'yi hududlar va zonalar, qurilish maydonlari, bino va inshootlar tomlari, xavfli ishlab chiqarish obyektlari, shuningdek, insonlarning hayoti va sog'lig'iga xavf yuzaga kelishi mumkin bo'lgan boshqa joylarda hashar ishlari o'tkazish, joylarda ish beruvchilar tomonidan umumxalq xayriya hashari doirasida bo'lmagan boshqa turdagi jamoat ishlari, shu jumladan obodonlashtirish, qurilish, ta'mirlash va qishloq xo'jaligi ishlariga xodimlarni majburiy jalb etish taqiqlanadi. Qadrli yurtdoshlar, barchangizdan ushbu ezgulik harakati, umumxalq xayriya hasharida faol ishtirok etishingizni, hashar tadbirlari davomida sanitariya-epidemiologik mehnat muhofazasi hamda texnika xavfsizligi talablariga qat'iy amal qilishingizni so'raymiz. Yurtimiz obodligi va o'z mahallangiz chiroyiga munosib hissa qo'shing.